Ulug'bek, tur. E, kanikulda ishlab maktab bozorga pul yig'aman degding. Oyi, men sizlarga nima qilyapman? Tinch qo'yinglar. Ertalab turib tovuqlarimni bozorda sotaman degding. Turmaysanmi? Voy, kun yorishib ketdi. Tovuqlar olib borib sotishim kerak edi. Men sizlarga bog'lar turg'izinglar deb aytgandim-ku. Men turg'izmaysan, oyi. Ay, tovuqxona bu yoqda edi. Olay tovug'ingni orqaga olib bor. Amaki, yo'l kiram pulini beraman, namuncha. A bera qo'yaylik menga shuni. Ay, so'rayotgan pulingiz yegan yemini ham oqlamaydi, o'ylab gapirasizmi? Ukam qoq obed bo'ldi, bozor qaytyapti. Mendan boshqa hech kim olmaydi buni. Qiynalib boqqanman, yo'q. Ha, o'zing bilasan. To'xta, to'xta. Ha, 5000 qo'yishim bo'pti, 5000. 5000 nima bor endi ukam? Suv olaman, yo'l kiramga ishlataman. A bo'pti ber. Qapas pulni bermaysizmi? Yo'q. O'zi shpatil ushlaganmisan? Yo, unaqa ishlar qilmaganman, lekin shu stirib olaman, eplayman. San shukurkani qilolmasang kerak. Ol gaplashing, necha puldan berasiz kuniga shunisini hal qilaylik. Kanikulimga ham bir oq qopti. O'zingiz bilasiz. Ey, olchani ham sezoni tugayapti. Endi sekin suv sochish kerak. Ya olchalar bor, olchalar kelib qolinglar. O'zimizning qo'ldan terilgan olchalar, svejiy. Svejiymi o'zi? Muzey yaxna morsa bor, olib qolinglar, kelib qolinglar. Ola morsini biz tashiyman hozir. Ey, bozor sizniki emas, faqat xommi? Baqir chaqilasiz. So'te. Ulug'bek, sinfdosh, qalaysan? Mor sotasanmi? Yo'q, bu anaqa bir o'rtog'imniki, просто qarab turdim. Ha, men Alfraganus degan joyga o'ynagan ketaman, borasanmi? Anaqa borib turib o'zim yetib olaman, xo'p? Anaqa akam nabodo morsini qarab tura olmaysizmi? Ertaklar dunyosi. Ko'rdingmi, zo'ra, bu hozir yangi ochilgan eng katta bolalar maydonchasi. Vau. Kiramizmi? Ha, kiramiz, kiramiz. Stop, stop. Kamina to'laydi, qizlardan pul olmaydi, to'g'rimi? Olib qo'yib yuborasiz. Кто доброй сказкой входит в дом, кто с детства каждому знаком, кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают. Aa, bunaqasini men hech qayerda ko'rmaganman. O'zbekistonda yagona bo'lgan ziplayer. На голове его колпак, ну а колпачен будет враг. Злодеям он покажет нос и рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут, скажите. Qochmasdan sakrayman. Bor, boshqa yoqdan sakra. Ey, qochmasdan sakraydi. Sakramaydi. Sakraydi. Sakramaydi. O'zing ham harakat qil, ulug'. Aldama meni, yo'qotib qo'ymagansan. Yo'qot. Battar bo'l. Ham o'rtoqlaring yangi kiyim kiyib chiqqanda, sen bulturgi kiyimingni kiyib chiqasan, tushundingmi? Senga olib beradigan pulim yo'q. Yo'q, oyi. Bormayman bo'lmasa maktab maktabiga. E, o'ylama, o'chir chakagingni. Ay, Nuri o'z qo'lim chiqib ketgan. Nuri, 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 bo'ldi qil. Mollarni haydab kelamiz. Ha, nima o'zingni moling salqinga boylab, menikini oftobga boylab qo'yding, ha? Nima? To'ydirib yubording. Bo'shasanmi? Mollardan soyaga oldi. E, obeddan keyin ovqat pishirib yemaymizmi, ha? Voy voy, zo'r bo'lardi. Qara, unda san kartoshka, piyoz, go'sht, tuxum olib kelasan. Ashir san idish tovoq, qozon, yog' olib kelasan. A men bo'lsa, men o't olib kelaman. Men san Men sen o't olib kelasan. Bo'pti, olib kela qolinglar. Qozoq pishiradi, bo'ladimi? Oyi, Ha, nima deysan? o'rtoqlarim bilan dalada ovqat qilib yemoqchi edik. Ushsan maylimi o'shanga? E, gapirsang odamga o'xshab gapir. Go'sht, go'sht olsam maylimi? Ha, go'sht o'zimizga yo'q, o'rtoqlaringga qatsan. Bari, qattan topsang top. Xo'p, xo'p, olmayman, olmayman. Go'yo sabo kamoladaymiz, ba'zida baland darajadaymiz. Bo'yga anvo birgalikda, birgalikda. Yerning chapon tomonidaymiz. Bolalar, xolam o'g'li mehmon kelgan edi. Kartoshka bilan piyoz ko'proq olib oldim. Bizga qo'shilsa maylimi? Mayli. Nima qilamiz? Ovqat qilamiz. Oshxona bormi bu yerda? Hozir ko'rasan. Ashir olovni yo'q tezroq. Qo'li olib kelibdi. Ey, o'zing olib kel unda. Oting nima? Firdavs. Firdavs? Qayerda turasan? Novvoy ko'chada, Bankskiy domda. Bank. Bank turasanmi? Bir bora boq, ey guni nozik, bir bora tomonimga boq. Namoy dardi meni holim endi, bir bora tomonimga boq. Bir bora boq, ey tavarrugim layli, bir bora jonim hoziroq. Oh, ola sigirimman. Ey, Ashir, buqing qochib turaylik, kuylab sigirim. Hozir semirtiramiz mumkin emas. Bu sigirini beli sindiradi-yu. E, baquvvatligini qara, sindira olmaydi. Qan bilasan qanaqaligini? Men senga go'sht olib kelgin dedim-ku. Ana kalbasadan ham zo'r chiqadi, o'rta. Bor molimni qaytarib kel bor. Kartoshka to'g'ri otildimi? E, Ashir to'g'riydi, Ashir. Bolalar ovqat pishguncha baglat o'ynab turaylik. Voy, zo'r bo'ladi. Futbolli polе bormi bu yerda? Mana shu tikon yo'q joyi, hammasi futbolli polе. Boshla, davay. Tur artaga. Tur. E, sizlarda skeytmi, rolikmi yo'qmi? Nima u? Uchadigan narsa. Mana eshik arava uchir. E, u boshqa narsa. Ro'molchangga anjir solib shiralar qiloyib. Oh ukajonim doda, quralay Nuri boshla ber. ko'zingdan ey. E, Firdavs ye. Ya, rahmat. Ol. Voy, mazza. Hop. Lekin Firdavs karatega qatnashgan. Kim? Urushasanmi? Farqi yo'q. Ulug' urushasanmi? Yo'q, qarindoshim-ku. Qo'rqyapsanmi? Xolam o'g'li urusha olmayman. O'zing urushasan? Ha, ursam urushaveraman. Firdavs, qo'y. Ovqatga qarang. Og'ir tepgan tovuq. Ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, stop! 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 Qo'limni tomir tortish qolmaganda dabdalang chiqarib tashirdim. Urushasanmi yana? Keyingi hafta urushamiz. Keyingi hafta men lagerda bo'laman. Nuri Firdavs 5 yollaring. Undan ko'ra maza tarvuz yemaymizmi? Voy! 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 Ashirni men qaramadim, o'zga Yuragidan huzurga to'lgan biz amakivachalar. Qizlar bilan yotoqxonada tursang nimalar bo'ladi? Endi sani narsalaring saniki emas. Har kungi tong bitta molni qo'ygan budilnigini o'chirish bilan boshlanadi. Balki mani birinchiga o'tkazib yuborasizlar, sochim uzun-da. Yetmaganiga bitta kurs baland o'qiydigan ona xotin bo'ladi-yu. Joylarni yig'ib ketinglar, kechga kelib qol. Erkak kishini kiyimi nima qoldi bu yerda? Men Jahon akamga va'da beruvdim, dazmol qilib qo'yaman deb. Har kuni nimadir yo'qoladi. Bir kun shampun, keyin tish pasta, sprey, AirPods, tish cho'tka. Oxiri o'zing ham yo'qolib qolasan. Eng alamlisi charchab kelganingda xonadoshingni земляк lari kravatingga o'tirib olgan bo'ladi-yu. Bitta chiroq aytsang kelaychi. San ham sekin bezlashib ketasan, lekin холодильник ni ochib ovqat yemoqchi bo'lganingda Ertalabki rizqim, Xudodan qo'rq. Men вообще yetimman. Oyi Toshkentdan uy olaylik. Iskandar Buildings Mavrid mavzesidan boshlang'ich to'lov bilan oyiga 6,5 milliondan to'lab yursak bo'ldi ekan. Bu yerda qiynalib ketdim. Har 3 kunda bir qilinadigan tayinlov majlislarni eslashni ham xohlamayman. Lekin gashti bor. Har xil viloyatdan do'stlar orttirasan. Achigan ovqat yeysan. Любой narsa solingan ovqat yeysan. Ovqat qilyapsan? Xonada bor hamma narsani qozonga solaman. Nima chiqsa chiqadi. Yaxshilik qilib dazmol berasan. Bir joyiga tiqib olib kelib berishadi. Dazmolingiz o'zi buzuq ekan, a? Paq. Oyi, ada nima qilyapsizlar? Oyijon, odajon bilan TikTok olamiz, ishing yoping. Ada siz nima taqib oldingiz? Kelin majbur qildi bola. Voy o'rgilib ketdi, xush kelibsizlar. Qani mehmonlar dasturxonni olib o'tiring. Yemanglar. Bitta video olaylik, yevrasizlar. Oyijon, bu nima qilganingiz? Qo'ying, men o'zim qilaman. Voy, qanday yaxshi, baraka. Bo'ldingmi? Bo'ldi, ketdik. Oyijon, siz qo'ying. Hammasi mayli kuya. Bu nima qilyapti endi o'rtamizda? Voy, bu ketsa kim videoga oladi? Ov. Mana подписчик lar, biz erim bilan ajrashyapmiz. Qodir aka, sizga hammasi uchun rahmat aytaman. Oyi, jinni bossizmi shu yoshda adam bilan ajrashib balo bormi endi? O'chir ovozingni, zo'r PR bo'ladi, ko'tarilib ketamiz. Bos xotin. Zebo, mana odamlar eriga o'xshab xotinimni qo'lidan ovqat yey. Amal qilib bo'ldim. Nima qilding? Заказ qilib bo'ldim, xos keladi. Ana keldi. Mana Aksu milliy va Yevropa taomlari bor zo'r restoran. O'sha yerdan заказ qildim. Ovqatlari shunaqa mazali, доставка ligi ham bor. Rosa tez olib kelib berishadi, qarang. Borib ovqatlansa ham bo'ladi. Toshkent bo'ylab 4 ta filiali bor. A bo'pti, yur ovqatlanib oling. Adaqa ketyapsizlar. Qoraqalpoqqa piyoda ketyapmiz. Zo'r PR bo'ladi, ko'tarilib ketamiz. Kuyov, yana ustimdan kulyapsizmi? Rahmat kuyov. Bo'ldi. Uyga ketamiz. Ot deyman. Bugun meni ko'rgani mehmonlar keladi. Dasturxonga qo'ygani hech vaqo qolmabdi. Amana 200 berali bozorlikni. Pulim bor edi. Лечение mga ishlatib qo'ydim-de. O'sha лечение ga mani pulimdan ishlatdi-yu. Yonimda naqdim yo'q edi, ada. Kartangizda bor edi shekilli. Telefoningizga ulab beraymi, ishlatib yurasiz. Nimasan? Agar og'irlik qilayotgan bo'lsa, ammali qizim bilan boring. Xo'p, adajon, pulni naqd qilish uchun nima qilishim kerak? Bundoq qilasiz. Paynet shoxobchasiga borasiz. Paynet ilovasida QR kod orqali skaner qilib, o'zingizga kerakli bo'lgan summani yechib olasiz. 1 milliongacha foizsiz yechiladi. Xavotirga o'rin yo'q, ularda har doim naqd pul bor. Kartangiz yoningizda bo'lishi shart emas. Keyin o'zingizga o'zingiz yetasiz. Qaynatamni bilgani bilgan deb. Kim uni? Bular dodamlar. Faqat kulib yubormayman o'zimga. Shumi? Aytgan kuyoving? Buning salom bermaydimi? Assalomu alaykum. Nega buning kulib otishi? Voy, yana nimaga olib kelasan? Iltimos, kerakmi? Men hozir kelaman. Voy, yo'qot. O'yinni tugatamiz. Keyin hammamiz ketamiz. Jindimi salla salla, mani majlisim bor. Tasha. Mana. Majlisga ulgurasan, xandon otib kulasan. Men hayotimda kulmaganman. Ey, nima qilmadin? Hisobotga ulgurmadim. Ulgurmabdi. Voy, siz nima qilib turibsiz? Ha? Налоговый dan kelishibdi. Nimaga? Sizni yopishar ekan. Mani yopishar. Shunaqa deyishdi. Voy, bo'g'ib o'ldirib qo'yayman. Men hali yoshlik qilaman bu o'yinga. Tashi, tashi. Yo'q joydan kirib qolding, endi koreys bo'lib qolding. Nimadir bo'ldimi? Saramantayo, ha? Taymanchiyote. Taymanchiyote, O'chir ovozingni. Men 3 kundan beri uyga borganim yo'q. Tashlang, tashlang. Adash senga yoqadi, tiling seni sotadi. Endi faqat rost gapiramanmi? 3 kundan beri qayerda edingiz? O'lay agar qizlar bilan dacha deydim. Aldamang mani. Aldasam bo'lursin. Adamlarga aytib beraman sizni. Aytmay tur, uyi nomiga o'tkazib olay. Nima? Qayerga qochyapsiz? Siz hali mani aldab yuruvmidingiz? Men sizdan so'rayapman. Vijdoningiz bormi? Nechtasini boshini aylantirib yuribsiz? O'z dugonam to'g'ri aytgan ekan. O'sha dugoning men bilan yurgan boshida. Nima? Mana xotin, nima ishonmaysan? Ishxonadamanman. Shuncha yeganing yetadi, endi iching ketadi. Onajon. Voy, o'yinni tugatinglar. Klubda pastsan, endi baland gapirasan. Nimadir bo'lmadimi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Bandalik! Qachon tugaydi bu yer? Reklama! Agar uyimizda свет bo'lmasa, ko'zlarimiz yorug'likni ko'rmasa, bir-birimizga yordam beraylik, kel, buning nomi Dusel. Mani hech kuyovim bilan ishim yo'q, xayolida uyni tashvishi yo'q. Hech qachon свет o'chmasin desang, kelgin olgin Dusel. Mandan qaynatam bezor, xotinim bezor. Buni yo'li bor, yaxshiyam Dusel bor. Shu bola zo'r reklama qiladi. Mana shu o'yinni tezroq tugatishimiz kerak. To'g'ri! Ey! Nima bu? Alanga